Men tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ymoqchiman. Buning uchun menga bo'sh yer uchastkasi kerak. Hokimlikka murojaat qilsam, menga tadbirkorlik uchun yer ajratib berishadimi? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 26 avgustdagi 44-27 sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 20 dekabrdagi 10-23 sonli qarorining 1 bandiga asosan 2019 yil 1 oktyabrdan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalari tadbirkorlik va ishbilarmonlik faoliyatini amalga oshirish uchun faqat E-ijro auksion savdo maydonchasida elektron onlayn auksion orqali berilishi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlariga muvofiq yer uchastkalarini taqdim etish hollari bundan mustasno. Siz tadbirkorlik faoliyatini yuritish yoki boshlash uchun 3W.e-ijro-auksion.uz rasmiy saytiga kirib, belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tishingiz va savdoga chiqarilgan istalgan bo'sh yer uchastkasi bo'yicha o'tkaziladigan elektron onlayn auksionlarda qatnashib, yer uchastkalarini sotib olishingiz mumkin. Agarda siz o'zingiz biror hududdagi foydalanilmayotgan bo'sh turgan yer uchastkasi haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz va ushbu yer uchastkasini onlayn auksion orqali sotib olishni xohlasangiz, unda yuqoridagi qarorlarga asosan tegishli tartibda mazkur yer uchastkasini onlayn auksionga chiqarish uchun taklif kiritishingiz ham mumkin.